Фенька ni oppoq kutgan mijozlarimiz uchun oldirib tashlamiz. Assortimentni turishini qaranglar, materiali вообще zo'r, lyuks bo'ladi. Kiygan vaqtda tanangiz bir his etib turadi. Фенька larni siz uchun taxladik. Belari manjetli, yaqalarni turishini qarang, tap tekis turadi. Xohlasangiz yana shuni dumali varianti bor. Qo'llar ham manjetli, kombinatsiya qaranglar, синий bilan kombinatsiya etilgan, ya'ni синий chalvorlar bilan kiyadigan bo'lsangiz, вообще zo'r turadi. Keyin xohlasangiz bu yoqda yana bir variantimiz kelgan, коричневый bilan kombinatsiya bo'lib ketdi. Kombinatsiya ham ko'rib turibsizlar, hech narsa emas, o'zi полоска lari tushirilgan varianti bo'ladi. Bunda yana oppoqi bor. Xohlasangiz yana shunday ochiq osmon цвет i bor, turishini qaranglar. Lyuks фенька larni kutganmadingiz, siz uchun keldi yana Kareliya, xudo xohlasa. И bu yoqda yana bir variantimiz oqdan bo'ladi. Ko'pchilik mijozlarimiz oq so'rab tashlanadi, sizlar uchun keldi. O'qish, ish, maktabga bemalol bosib kiyib ketaverasizlar. Hali issini ko'rib turibsizlar, to'g'rimi? Tushuntirib beradi. Bundan keyin xohlasangiz бежевый si bor, trendda bo'lib turgan расцветка lardan. Yaqalar ham tap tekis, аккуратно, однотонный, лишний narsasi yo'q. Aynan shuni oq variantini taxlab qo'yibmiz. Серый полоска lar bilan kombinatsiya taxlangan bo'ladi. Доставка kerak bo'lsa, bir telefon.